Hı. San chetroq tursalaring bo'lmaydimi? Uzr aka, ko'rmay qolamiz. Yaxshimisan? Yaxshi keldingmi? Rahmat, qalaysan? Shuni ko'rgani kelishuvdi bular. Manga qara. Bularing moshna oladigan odamga o'xshamayapti. Bekorga vaqtim bo'lyapti. Ukam, kelma shu mashinani olmay qo'ya qolaylik. Ana sherigini muomalasi menga вообще yoqmayapti. Mannop aka, o'sha mashina rasmini tashuvdim, yoqdi, shuni olib beringlar deyapti. Qabz berib qo'yganman. Ozgina sabrli bo'linglar. Mana qara. Bular turishidan puli bor bolalarga o'xshamaydi. Nima mashinada keldi o'zi bular? Mana maminda keldi. Matizdami? Aka, mashina bizga ma'qul. Agar egalar ishonchli inson bo'lsa, sotish huquqi bilan generalning доверенность qilib bersangiz, mashinani baraka qilib yuborardi. Ish qilib pullaring naqdmi? Aka, pulimiz naqd bo'lmasa, sizni qimmatli vaqtingizni olib, mana shu yerda turmaymiz-ku. Mashina faqat оформление ga sotiladi. Sallaga to'g'ri kelsa shu. Bo'ldi aka. Bo'lmasa baraka. Barakasini bersin. Faqat hozir uyimga tushamiz. Sizga bir piyola choyim bor. Qolgan pulni olib keyin notariusga ketamiz. Voy, hali pul ham yoningda emasmi? Aka, sizni o'zimni uyimga, xonadonimga bir piyola choyga taklif qilyapman. Bo'pti. Ketdi. Ish tez-tez bitiraylik. Mannop aka, siz mehmonlarni olib uyga olib kirib turing. Men pulni olib hozir tushaman. Qani mehmonlar, uyga kiramiz. Kiringlar. Kelinglar. Uyga kiramiz. Kiringlar. Shonu shuhratingga kirilma odam A bu uy joyga qaraganda yerga boshli pul tikadigan arendator zo'rni ushlabsanlar-da, ha? Ne unaqa deysiz aka? Ukamni o'zini xonadoni. Серьезно? Allohu alam, 200taga yaqin mashina chiqarib qo'ygan. Hozirgi kunda faqat zakazga olib beradi. Uchma hech aslo sendan dahlakor yolg'on. Xush kelibsizlar mehmonlar. Kutib qolmadinglarmi? Ye, Alloh rozi bo'lsin sizdan, hoji aka. Shu siz boya ozgina tushunmovchilik bo'lib qoldi, hoji aka. Endi hammamiz xom sut yengan bandamiz. Hamma inson xato qiladi, hoji aka. Biz ichkariga kirib ketgan mahalingiz Abdumannob aka bilan gaplashdik. Hammasini tushuntirdilar, hoji aka. Siz afonni o'ylamang, hoji aka. Men egasi bilan o'zim telefon orqali gaplashib, generalniga o'zim ko'ndiraman. Kerak bo'lsa yonimdan qilib beraman, hoji aka. Bu hayotda boyligimizdan tortib jonimizgacha Allohimni bizga bergan omonati bo'lsa, o'zimizniki bo'lmagan narsaga.